Assalomu alaykum. 24 soat o'z kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xorijda vafot etgan o'zbekistonliklarning jasadi olib kelingani ochiqlandi. Assalomu alaykum azizlar. Agar videorolik sizga qiziq bo'lsa, birdan like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi tomonidan xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan 7992 nafar mehnat migrantiga huquqiy yordam 288352 nafariga maslahat xizmatlari, 6194 nafariga ijtimoiy yordam, 10951 nafariga moddiy yordam ko'rsatilgan. Bundan tashqari, mehnat migrantlariga ish beruvchilar tomonidan to'lanmay turgan qariyb 892000 AQSh dollari miqdoridagi ish haqqi va pullik kompensatsiyalari undirib berilgan. Joriy yilning yanvar-oktyabr oylarida xorijda vafot etgan 361 nafar O'zbekiston fuqarosining jasadi vatanga olib kelingan. Bu haqida Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi xabar berdi, deyiladi xabarda. Manba Qalandir.uz. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ying va do'stlaringizga ham ulashing.